omonatlarim qalaysizlar? Mana hozir ketishimga bir necha soat qoldi desa ham bo'ladi. Kechasi yo'lga chiqamiz chunki aeroportga borish uchun va kechki payt Dunozlarni chaqirganmiz. Mangal yoqib o'tiramiz, kelinglar degan edim. Hozir Adnan bey yonlarga chiqaman, chaqirdilar mana. Qani qarichni bilan qotdilar. Masif olmak için ben içeri girdim. Ben de dışarı çıkıyorum. Ayşecik burada. Ayşe çiçek, Ayşe bal. Adnan Bey boşluğa vardı orada. Bilmiyorum ki. Yo, geliyoruz dedi manzaramıza. Üsküdar rayonu da yaşayımız bizi İstanbul'da. Ben bu pastan az yakınlaştırsam. Mahmutlu Sultan Ahmet falan Ayasofya masjid tarafları fakat ortadaki dengiz korunmuydu bize ki dengiz korunsa hepsi zor bulardı no hiç hoşunuzu gelmiş bu vay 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 mangal hep hep gitti ay mangal matik Adnan aha yakma sakın Esman Ruhanas'ın soru geldi bana Esman Ruhanas'ı ben bu jurnalist olup bilen kitapmış kelavatini bitta odam yasab bergan mebel shkafchasida bo'lsa bir kelib yasab bergan edi. Va shu yon tomonda bu yerda devor tarafda Esmanur shkafi bor. Xuddi shunaqa oq. Va bu tomonda esa Madina qizi bilan yotadi. U tomonni ko'rsatgim kelmadi. Madina xolamaydi. Ularga alohida katta kelavat qo'yib berganmiz va Esmanur xullas qizlar shu xonada yotishadi. Yusuf boshqa xonada yotadi. Ko'pchilik nimaga qo'ymadingiz dedi. Madina ko'rsatmayin dedi doim. Oshanga video olmagan edim. Mana endi ko'rsatmasdan video olaman. Mana bu tepadagi suvni, mana oyna ochilib turishi uchun qo'yib qo'yishgan. Mana mana oyna ushlab turishi uchun bo'lmasam yopilib qoladi va dim bo'lib ketadi. Hozir как раз bu yerda Yusuf jurnalist stoliki va kelinglar nimalari bor ko'ramiz. Yusufga har xil nima deydi, qiziqarli matematika kitoblari, anaqa geometriya kitoblari olib berganman. Shularni hammasini o'qib bitirib bo'lgan. Mana bu turuscha kitoblar bor, hali bularga o'tmadi, lekin mana inglizcha kitoblari ham bor. Buni o'g'loy podarka qilgan edi. Hali buni hech ochib o'qimagan ekan, u bilan tushunadi. O'qitdi shularni. Keyin mana bu yerda angliski kitob bor. Mana bu yerda har xil ruschada kitoblar bor. Bularni ham vaqti kelib o'qiydi sekin. Xudo xolisa inshaalloh mana bunaqa kitoblar ham olganman. Mana bu yerda o'sha maktab programmasi kitoblari, arab tili kitobi va o'g'a ona kitobi buni o'qishini aytgan edim. O'qiyapti, juda ham qiziqib va qanaqa qiyin, hayot qiyinligini, uni o'ylaganchalik oson emasligini tushunib yetyapti. Hali kichkinami bunaqa kitob o'qishga, menimcha kichkin emas, tushunyapti-yu. Va ya'ni buni o'zbekchasi ham bor. Bolalaringizga o'qitinglar. O'shanda bilishadi ota-onaning qadrini. Mabda ham qiziqarli matematika kitoblari. O'zi rasm chizishga qiziqadi. Qanchalik mayda yozadi Yusuf вообще anaqa tushuntirib bera olmayman. Mana bunday qilganda qaranglar qanaqa kichkina yozuvi. Bitta nima deydi? Katini yarmichalik. Slishkom mayda yozadi. Ana pochirkiga qarab xarakterini aytib beradiganlar bor bo'lsa yozinglar qani. Psixologlar ko'payib ketgani hozir. Hozir bu tikishga anaqalar yo'q shekilli. Bo'lsa ko'rsatardim. Mana bunaqa husnixat daftarlari ham olib kelib berganman. Bu husnixat daftarlarida dars qilishadi, narsalar yozishadi. Yusufga, Esmanurga. Menimcha Dilnozli kelishdi-yu. Eshikni. Xo'sh keldin, xo'sh keldin. Hajibey. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Ne, çekiyorum seni. Çekiyorum, çekiyorum. Şimdi çekeceğim Dilnoz'u. Nerede o? Ha, Qari Kampir. Qalaysan, aleyküm assalom, yaxshi keldim. Sen bilan hepsi ko'rishdik, o'shancha ko'rishmasak ham bo'ladi. Davay, marhamat qilib, salat tayyorla. Men joy qilaman tepaga. Chiqchiq, davay. Thank you.
Vurun. Şöyle atandan şöyle. Yorulmasın.